O'zbekiston Respublikasi Prezidentining joriy yil 4-avgustda qabul qilingan aholiga davlat ijtimoiy xizmatlari va yordam taqdim etish tartib-taomillarini avtomatlashtirish bo'yicha qo'shimcha chora-tadbirlar to'g'risidagi PK 4497 son qaroriga ko'ra joriy yilning 1-sentyabrdan boshlab ijtimoiy nafaqalarni tayinlash to'g'risidagi arizalarni ko'rib chiqish va ularni tayinlash tartib-taomillari bosqichma-bosqich ijtimoiy himoya yagona reyestri axborot tizimi vositasida amalga oshirilmoqda. Jumladan, bola 2 yoshga to'lgunga qadar bola parvarishi bo'yicha nafaqa, 14 yoshgacha bolalar bo'lgan oilalarga nafaqa va kam ta'minlangan oilalarga moddiy yordam, ya'ni ijtimoiy nafaqalarni tayinlashni ko'rib chiqish va belgilash tartib-taomillari O'zbekiston Respublikasi Moliya vazirligi huzuridagi byudjetdan tashqari pensiya jamg'armasining ijtimoiy himoya yagona reyestri axborot tizimi orqali amalga oshirilmoqda. Davlatimiz rahbarining qaroriga ko'ra joriy yilning 1-dekabr oyidan boshlab pensiya jamg'armasining hududiy bo'limlari tomonidan yangi tizim asosida ijtimoiy nafaqalar to'g'risidagi arizalarni ko'rib chiqish va tayinlash amalga oshiriladi. Mazkur nizomga muvofiq arizachi yashash bo'yicha doimiy yoki vaqtincha propiskasi mavjud bo'lgan mahallaga har oyning 15-chi sanasidan kechikmagan holda pensiya jamg'armasiga yozgan maxsus shakl bo'yicha ariza bilan murojaat qiladi. Arizaga quyidagilarni ilova qilish kerak bo'ladi. Bunda ariza beruvchi oila a'zolarining pasport nusxalari, nikoh to'g'risidagi guvohnoma nusxalari, bola tug'ilganlik to'g'risidagi guvohnoma nusxasi, oilaning murojaat qilgan oydan oldingi oxirgi 3 oy uchun boshqa daromadlar to'g'risidagi ma'lumotlarni ilova qilishlari kerak bo'ladi. Hududlardagi mahalla fuqarolar yig'inlari va ovul fuqarolar yig'inlari tomonidan quyidagi tadbirlar amalga oshiriladi. Jumladan bunda ariza beruvchi tomonidan barcha hujjatlarning to'liq taqdim etilganligini tekshiradi va arizani ro'yxatga oladi. Ariza beruvchi va uning oila a'zolari tarkibi, ularning iqtisodiy holati, oilaning tomorqa yer yoki dehqon xo'jaliklarining maydoni va arizada ko'rsatilgan manzil bo'yicha ariza beruvchi va uning oila a'zolari yashayotganligini tekshiradi va tasdiqlaydi. Har 3 ish kunida kamida bir marotaba, biroq ariza berilgan oyning 18-chi kunidan kechiktirmagan holda belgilangan namunadagi ariza va taqdim etilgan hujjatlarni hamda ilovalarga muvofiq oilaning tarkibi va iqtisodiy ahvol to'g'risidagi ma'lumotlarni tegishli pensiya jamg'armasi bo'limlariga taqdim etadi. Hozirgi kunda kam ta'minlangan oilalarga nafaqa to'lash tartibi va miqdori quyidagicha. 14 yoshgacha bolalar bo'lgan oilalarga nafaqalar miqdori bitta bolali oilaga 131 ming so'm, ikkita bolali oilaga 217 ming so'm, 3 va undan ortiq bolali oilaga 304 ming so'm miqdorida. 2 yoshga to'lgunga qadar bola parvarishi bo'yicha nafaqa 434 ming so'm. Kam ta'minlangan oilalarga moddiy yordam 326 ming so'mdan 653 ming so'mgacha bo'lgan miqdorda tayinlanadi.